qayta haromdan qaytariladi, harom luqmadan qaytariladi. Nimaga? Haromdan yegan tanani qalbi Xudodan qo'rqmaydigan bo'lib qoladi. Bu bir, ikkinchisi rashk yo'qolib qoladi. Rashk tuyg'usi sizni bizlarni oxiratga iymon bilan birga olib ketadigan tuyg'udan bittasi bo'lish kerak. U mingga chiqmaymizmi? Mingga. Rashk bo'lish kerak. Juftimizni, ahlimizni rashk qilishligimiz kerak. Agar shu rashk yo'qolsa, jannat hidini ham qidirlamaymiz. 500 yillik masofadan keladigan jannat hidini ham qidirlamaymiz. O'sha ahlimizni qizg'onmay bemalol ko'chaga tashlab qo'ysak, nomahramlardan saqlamasak, qizg'onmasak, jannat bizlarga harom bo'lib qoladi. Ertadan boshdagi tog'lari qisilib qolgani sababli boshiga kuchli jannalar olar ekanmiz. Sizlardan iltimos qilaman, yordam beringlar. Qo'lingizdan kelguncha men katta yigit bo'lib Xudo xohlasa elimizga, yurtimizga munosib o'g'lon bo'lib voyaga yetib Yem yordam beradi. İnşallah şükürlerge yetkazsa. Adalar. Yaşıysam mı desem? Ne makalemen indi? Bollarım var ki diyebdi. Halikini birik yaptı. Ayolum, koşnum bilen zina kırıp yürürken bu şu hazır aşkar buldu. Malum özü tan aldı diyebdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem begona uzoqdagi yashaydigan 10 ta ayolni zino qilgandan ko'ra qo'shni bilan zino qilishlikni gunoh og'ir degan. Qo'shni qo'shniga har kuni ko'z tushadi. Har kuni ko'rib turadi mahallada ko'cha quyida. Gunohi 10 ta begona ayolni zino qilgandan ko'ra og'irroq degan. Qo'shnim bilan zino qilib yurar ekan. U qo'shnimni turqi tarovatiga qarasaz odam qariydigan holatda emas deyapti. Lekin qaysi aql bilan shu bilan haligi jinsiy munosabatda bo'lib qana qilib maza qildi? Mani aqlim yetmayapti. Endi nima qilmoqchisan desam, nima qilaman? Ikkita qizim bor-ku, agar hozir buni hayda varsam, qizlarimni ertaga kim oladi?" deyapti, qarang. U badbaxt ayol shu ishni qilayotganda shu er mulohaza qilgan, fikrni qilmagan, ertaga shu ishim oshkor bo'lib qolsa, qizlarimni holi nima kechadi demagan. Sof savdoni o'f shekilda. Soqolga 1 oy bo'lgan mana shu holat. Hozir mana 2 oylik dori bilan masalaning rollerini olib ketyaptilar. Qoch soqol chiqarishi 5, 10, 15, 16 foiz yillari. Semirtiradiganlar, protein, genolarni hamma turi ayol qizlarimizga ozdiradigan, sochini mustahkam qiladigan, uzun qiladigan hamma narsa bor. Semirishi qiynalayotganlar 200 dan ortiq parazitni tuxumi bilan tozalab beradi. Belni quvvati, prostatit, shamollashlar, har xil shu a'zolar bilan muammolar bo'lsa hammasiga dori bo'ladigan, ichish, chekishga tashlashga yordam beradigan. Rossiyaning hamma shahrida mana zakaz qilingan butun Rossiya bo'yicha dastavka, butun O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston bo'yicha dastavka. Video pastida telefon nomerlar bo'ladi. Taqdiri nima bo'ladi, o'ylab ko'rmagan, shuni qilgan harom ishni. Endi nima qilyapti desam, endi tavba tazarru qilyapti. Bor yo'qolsam bilan yashamayman desam, o'zimni o'ldiraman, o'zimni osaman, o'zimni yoqaman deb. Qo'rqayman endi o'zini o'ldirib yuborsa, tavba bu narsa men javobgar bo'lib qolmaydi. Men aytdim qo'y ukam dedim meni asabim buzma dedim bor. Men senga yashayam deymi yashamayam deymi men. Mendan bu to'rda men senga yasha demayman hech qachon bor yo'qol dedim. Nima deysiz mana shunda qarang xiyonatni ko'rib bila turib bemalol. Xiyonat o'zi nimadan kelib chiqyapti? Mana hozir ko'pgina yigitlar Rossiyalarga ketib pul topaman deb ish qidirib pul qidirib ketgan. Shular safarga ketishdan oldin mana imom domlalarimiz o'tirdilar. Birortasi qoraka men safarga ketyapman. Safar odoblarini, safar shartlarini menga ayting. Men qandoq qilsam mana shu safarim shar'iy safar bo'ladi. Savob bo'ladigan safar bo'ladi deb so'raganmi birortasi? So'ramagan. So'ramagan. Bo'ldi, duo qiling, men ketyapman dedi safar. Bu pul ishlab kelay, bir yaxshi mashina olaman, falon qilaman deb ketdi. Safar odobi, birodarlar, safarga ketayotgan inson har qanday sharoitda Buxoriy ulamolarining fatvolari bilan joriy bo'lgan 4 ta shart bor. Bittasi inson 3 kun yoki 3 kundan oshiq safarga ketayotgan bo'lsa, ahli ayolini nafaqasiz tashlab ketmaslik shart qilingan. Safar muddati 4 oygacha.
4 oygacha safarda yurib, u davlat tomonidan komandirovka orqali ketganmi, malaka oshirishganmi, yoki boshqa bir muhim bir vazifa bilanmi, yoki tijoratmi, pul topishmi, 4 oy ichida qaytib kelib, oilasini barcha ehtiyojlarini qondirib, kami ko'slarni qilib, undan keyin safarga chiqsa, bu shar'iy safar hisoblanadi. Alloh rozi bo'ladigan safar bo'ladi.